دیدارشم. دیدارشم. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yora yetib. Diqqat qiling, 54-chi Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, qadrli tele tomoshabin do'stlar. Didor shirin dasturi yana Fayzli xonadoningiz mehmoni. Ko'rib turganingizdek, biz ko'hna Xorazmga tashrif buyurdik. Meni yonimda xalqimiz sevgan ustoz san'atkor, O'zbekiston, Qoraqalpog'iston hamda Turkmaniston xalq artisti Ortiq aka Otajonov turibdilar. Birga keldik, juda xursandman. Mana Bunyod bizni taklif qildi. Baraka topsin. Ha, darvoqa aziz tele tomoshabinlar, bugun bizni Xorazmga iste'dodli xonanda, Nihol mukofoti sovrindori Bunyodbek Saidov taklif etganlar. Lekin o'zi ko'rinmayapti ustoz. Endi kutayotgan bo'lsa kerak. Sizni ustozini kutmasa kim kutadi? Demak, hurmatli tele tomoshabinlar, bizni kuzatib boring va asl didor shirinni tomosha qiling. Xorazm bo'ylab sayohatni boshlar ekanmiz, o'tmish va zamonaviylik uyg'unligini his etamiz. Qadim kentda amalga oshirilayotgan islohotlar o'z samarasini ko'rsatyapti. Shahar butunlay yangicha qiyofa kasb etgan. Biroz nafasimizni olaslab olganimizdan so'ng, Bunyodbek bizni Xorazm naqshi bo'lgan Xiva shahri bo'ylab sayohatga taklif etdi. Ochiq osmon ostidagi muzey shaharga kirib borar ekanmiz, xuddi ertaklar mamlakatiga tushib qolgandek bo'ldik. Jahon sayqaliga aylangan qadimiy Xiva, u moziydan so'zlaydi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Xivaga kelib, Ichan qal'a tarixiy majmuasini ziyorat qilmaslik, xuddiki suvga borib, suv ichmaslikdek gap. Xorazmcha o'ynaylik ana odamlar bilan. Bugun yurtimizda turizmni rivojlantirishga katta e'tibor berilmoqda. Buning natijasini birgina mazkur tarixiy shaharga dunyoning turli mamlakatlaridan tashrif buyurayotgan sayyohlar oqimi misolida ham ko'rishimiz mumkin. Bu yerdagi ko'hna minoralar salobati hech bir sayyohda taassurot uyg'otmasdan qolmaydi. Bu первый раз в Узбекистане. Узбекистан очень много достопримечательностей. Я готовился полгода. Когда вернемся домой в течение 3-4 месяцев, подготовим фотокнигу. Удачи, май файфу. Didorshirin uchun mana bizda sovg'a shu mehmon uchun. Yashang, yashang. Sizni bizda juda ham yaxshi ko'rib ko'rsatuvlaringizni ko'ramiz. Didorshirin ko'rsatuvini har bir sonini ko'rib boramiz. Yashang, rahmat. Aslida Ichan qal'adagi tarixiy obidalarni ko'zdan kechirish uchun bir kunlik vaqtimiz yetmaydi. Buni bilamiz. Ammo biz barchasiga ulgurishimiz kerak. Anvarjon, yoqdimi xiyob? Voy. Dim yoqdi, og'a, dim yoqdi. Lekin Xivada yana bir tarixiy joy bor deb eshitganman, adashmasam. Bir hovlili joy, fontanlari bor edi, adashmasam. Ha, u joy juda ham chiroyli bir so'lim joy, Urlaboy. Hovlilar, ha? O'sha yerga ham boraylik bir. Mayli, ketdik. Qani? Qaysi kanni g'avari? Sana banda bulutdur. Husna olaminda bari. Juda ham go'zal manzara, ochiqni aytaman.
Sharq va g'arb shaharsozlik an'analarini uyg'unlashtirgan mazkur qadamjo davlatimiz rahbarining topshirig'iga ko'ra talab darajasida rekonstruksiya qilinganidan so'ng o'zining asl qiyofasini saqlab qolgan bir butun ansambl ko'rinishiga keltirildi. Ochig'ini aytaman, Xiva bo'ylab uyushtirgan qisqagina sayohatimiz bir umrga tatigulik taassurotlarga boy bo'ldi. Biz ushbu shaharga yana kelishni niyat qilib, Xorazm markazi Urganchga qaytdik. Oldinda esa sizu bizni elimiz sevgan ustoz san'atkorlar, viloyatning faol hamda iqtidorli yoshlari bilan bo'ladigan samimiy suhbatlar va shirin didor onlari kutmoqda. Aziz do'stlar, Didor shirin dasturini davom ettiramiz. Eslatib o'taman, hamkorlarimiz Urganch shahridagi hamkor restorani hamda S Iqbol televideniyasi. Bunyodbek, bu davrada mana aziz ustozlar o'tirishibdi. Keling, ular bilan suhbatga kirishsak. Zerikmay o'tiribsizlarmi? Ortiq aka, mana ochig'ini aytaman, Xorazmni navosi kirib bormagan xonadon yo'q. Ayniqsa biror bir to'yimizni, xursandchilik kunimizni lazgisiz tasavvur eta olmaymiz. Lazgini, Xorazm navolarini ijro etib, xalqni ko'nglini olgan Xorazmni juda buyuk hofizlari bor. Keling, mana shu davrada, muborak kunlarda, saodatli damlarda mana shu ustozlarimizni yodga olsak. Mana Anvarjon juda ko'p narsani eslaydigan so'zlar bilan murojaat qildingiz. Men eng baxtli ashulachilardanman desam bu muborog'a bo'lmaydi. Chunki shu Sheroz otani, madrayim Sherozi ustozini qo'lini olganman. Hojixon ustozini uyimda 1-2-3 marta mehmon qilganman. Charjovda yashab turgan paytlarida borib, uyida o'tirib, maytabonga ashulasini aytirib yozdirib olganman va Charjovda konsertga olib borib, sahnada o'tirib, xalqqa chiqib aytganman. Sizlar bilmaysizlar, shu Charjovda shunday bir inson borki, Xorazm san'atining maqomining ustozi shu Charjovda yashab turibdi bugun. Degandan hamma ko'pchilik hayron bo'lib qolgan. Ustozni chekkada kursida o'tkazib qo'ygan edim, sekin turg'izib olib keldim o'rtaga. Mana shu Hajixon Boltayev degan bo'ladi. Xorazm maqomining otasi shu odam deb. Shunday qarsaklar bo'lganki, hech uni maqtovga sig'maydigan darajada. Qolaversa Komiljon ustozini birga yurdik yonida, necha yillar birga yurdik, kasal paytlaridan birga yurdik. Undan keyin mana hammaga mana mashhur ma'lum do'stimiz Otajon Xudoshukurovni eslasak bo'ladi. Chunki Xorazmga shu 4 yildan Otajon Xudoshukurovni ko'p chaqirar edilar. Shu paytda birga tanish bo'lib qolib, do'st bo'lib qolib, to'g'ri meni kvartirada yashaydigan uyimga kelaverardi. O'sha birga o'tirib, ortiq ham ketdik. Doirani olardik, torni olib, birga borib, men ham bir jib aytaverardim, u ham doira chalaverardi. Shunday do'st bo'lganmiz Otajon bilan. Oddiygina bir ko'ngli toza, qalbi pok bir inson edi, rahmatlik. Bularni qaysi birini eslasak ham baribir kamlik qiladi. Chunki ustozlar osonlikcha bunday darajaga erishgan emas, osonlikcha elni og'ziga tushgan emas. Hammasi kecha kunduz ijod, izlanish. Mana shu o'rinda O'zbekiston xalq artisti Olmaxon Hayitovani ham bir xotirlasak. Olmaxon opa juda zabardast ashulachi ayollardan. Bu joyi jannatda bo'lsin. Bu opamizning biz o'ylardikki, ikkita yuragi bo'lsa kerak. Shunday baquvvat, hech qachon buni ovozini bir xirosini eshitmaganmiz. Hamma vaqt o'tday bo'lib yurardilar. Bir kuni Toshkentda ishlab yurgan paytimizda, men endi o'zim ijod qilib, o'zim qo'shiqlar aytib yurgan paytimda opa kelib, men aytdi, ortiq dedi, bir ikki ashulamni ham o'rgasang-chi dedi. Shu bilan men xo'p dedim-da, hali og'ir etmasang netar degan ashulam bor edi, shuni opaga o'rgatdim. Keyin hali ko'ngil ochilar jam bo'lar, bir-biriga inson uchrasa degan ashulani Firog'ini so'zi bilan uni o'rgatdim. Shuning uchun ham bular ustozlarni qancha eslasak kamlik qiladi. Jonlari jannatda bo'lsin. Anvar do'stimiz shu Xorazmda yana bir zabardast hofizimiz bo'lgan rahmatli ustozimiz O'zbekiston xalq hofizi Ro'zmat Jumaniyozov ustozimizdan bir yodga olsak. Ro'zmat aka Jumaniyozovni eng kenja shogirdlaridan biriman. Ustozlarni so'nggi nafasinacha yonimda bo'ldik. Ustozdan nimani o'rgandingiz? Endi ustozda o'zini bir shior qilib olgan bir jumla bor edi. Mendan o'rganinglar. Hajixon Boltayev ustozim menga topshirib ketgan 6-maqomli shogirdlari o'rgat deb topshiriq berib ketgan.
bize ustazı aynen özünden şu 6. makamını, Xorazm makamlarını, Irak makamını öğrendik. Kursatuğumuz başlangıçtan evvel açık netime polim gibi bir acayip törtlikini tutkazdılar. Öktem devleti şair hekemiz hazır. Yakşı yakşı şiirle bilen hazır küngü sanatkarlarını, koşlarını yaratışta öz kısasını koşup durgan şair ağamız. Her gün, her çağ dostu yar bilen, sağınışıp intizar bilen, küy kuşuğu hem aliyar bilen, didar şirin, didar şirin. Katta rahmat ustaz sizge. Bu satırlar için, bizge bo'lgan ihtiram, mehri muhabbat için. Aslı kesbim tamın açıbı bir şey hemen kavgızda, lege şeriyetke kızıkkınma. Köpünce halk ağzaki icadı, özlerimizin milli medeniyetimizi targı vatkışını, şu torusunda yazışını yakışık göremen. Bana paka pak koşuğu bak Hülker Abdullah'a bir. Aldınları Xiva'da devlet paka pak diyen adam bakan, Recep paka pak diyen bu. Bu oyun bilen Xarazm'ın acayip oyunu bu paka pak. Kızdıradı Beyrem'i toyu bu paka pak diyen şeyler. Bu bizlerin milli medeniyetimiz. Kum pişiki çakallak bir yanda bu bir yanda. Dengi tayı takılmaz, özü bir bu cihanda. Bizim milli medeniyetimiz dünyada yok diyen manada şimdi iş yerle koşulları yaratkanımız köpüler düşünü biler bilmez. Şu şiirini siz yazıyorsunuz, doğru mu? Ha, Xorazm. Köpünce bizlerimizin Xorazm şevesinde hem milli medeniyetimize doğru gelen şiirlerini yazıp roman. Xorazm'ın şevesinde nakışlı, adamları meyir gözle bakışlı, derya tutar olmakın hiçbir üyü yok, lezgisine dengeleden şok köy yok. Bülbül seyrep keter koşuk sazına, kuyar coşup nurun saçar yazına. Dalası da açıla da appak dur, dünyada yok koy kozusu kamar sur. Leçek öre hürmettedir mamalar, çögirmede koç yigittin babalar. Yip kör yerler eysin gülap tennegin, aknavatu alakam magüregin. Bağları bar alma encir üzümlü, eyvalları saya salkın gücümlü. Hoş geldiniz diye kucak açadı, bari yokun desturkana saçadı. Gel gelip gör aha, bir gelip gör aha, de beresen aha. Hakikaten hem yurtumuza giy adam şu, ya kuruluştan aha da hep gitip paradın, bunu ekin hep gete versin. Yeter rahmet etti bana. Anvarcan dostum, bilesin mi? Ben, bana şu büyük ustazlarımızı körmeyen bu sebep, bana şularının şahitleri, bana ustazımız bana artık atacağını, başka şahitleri şöyle bilen. Ularının hatıraları arkalı. Ularının hatıraları arkalı, şu kandayı büyük insan yekeliklerini bilip kıskılıp durup ben. Ve ben cüde baktım ben, şu büyük ustazlarımızın hatırası gibi bağışlayıp, bağışlayıp ötkezirken körük tarlalarına galip buluyen. Galip buluyen ben. Birinci oranı yekeliyen ben. Ustazlarımızdan minnettarımız mazmunli ve şirin sohbet için teşekkür. Hemişe sağ, aman boruyler. Didar şirinde hoş gördük sizlerle. Aha hey, ah ah, aha hey, közü kumar köyler.
Yurtdoshlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, biz Didor Shirin dasturini Xorazmdan davom ettiryapmiz. Endi do'stim, davramizda Xorazm viloyati musiqali drama teatrini ustoz aktyorlari, aktrisalari va hozir kundagi yosh aktrisalar ham davramizda bor. Ularni bir chiroyli suhbatlarini olsak. Albatta, chunki ustozlarning suhbati biz yoshlar uchun juda kerakli. Bular bor hayotini mana shu san'atga, sahnaga bag'ishlab etgan insonlardir. Avvalambor, assalomu alaykum. Juda ham xursandmiz ushbu davrada sizlar bilan ko'rishib turganimizdan. Kelib Didor Shirin ko'rsatuvini mana shu Urganch shahrimizda o'tkazayotganingizdan bir xursandmiz, boshimiz osmonga yetdi. Mana yonimizda teatrimizda fidoyi insonlari, O'zbekiston xalq artisti, sevimli aktrisamiz Gulraxon Rahimova o'ng tarafimda. Yana teatrimizning faxri bo'lgan O'zbekiston xalq artisti Shirin opamiz Ramazonova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Baxtiyor Omonboyev teatrimizning faxri. Endi mana shu Xorazm viloyat musiqali drama teatrida asosan bilaman, musiqali dramalar qo'yiladi. Lekin u boshqa musiqali drama teatrlardan nimasi bilan farq qiladi? Repertuarida qanaqa yangiliklar bor? Shu yangi ta'mirlangandan keyin, teatrga e'tibor bo'lgandan keyin o'zimizning daston asarlarimizdan, klassik asarlarimizdan oshiqarib musiqali drama teatrini sahnaga ko'rsatdik. Hozirgi paytimizda endi Erkin Samandarovning Sulton Jaloliddin fojiaviy dramasini ko'rsatyapmiz tomoshabinlarga. Endi Xorazm sahna san'atini, umuman Xorazm san'atini Oshiq G'arib Shohsanam asarisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Biroz parcha ijro etib bersangiz, aziz ustozlarni agar urintirib qo'ymasak. Oshiq G'arib Shohsanam spektakli teatrimizda juda ko'p sahnaga qo'yilgan. Mana bu yil qo'yilganida Shohsanam G'arib spektaklda G'aribning onasini obrazini yaratdim. San'at devonovlar ishlagan ekan. San'at devonovga o'xshagan san'atkorlar bo'lgani uchun shunday san'atkorlar bilan yonma-yon turib, ular bilan birga partnyor bo'lib ishlayman deb mana shu Xorazm teatriga kelganman. Shohsanam G'arib, Oshiq G'arib Shohsanam G'aribini san'at devonov sahnalashtirganlar. O'zi G'arib bo'lib, men Shohsanam bo'lib. Layli va Majnun spektaklida u kishi Majnun bo'lib, men Layli bo'lib, Beruni spektaklida u Beruni, men Gulsanam bo'lib, juda ko'p spektakllarda birga o'ynaganmiz, u kishi sahnalashtirganlar. Men shu teatrga kelib, mana shunday katta aktrisa bo'lganimdan, O'zbekiston xalq artisti bo'lganimdan juda ham xursandman. Ustozlar ta'lim tarbiya berishgan, buyuk ustozlar mehnat qilishgan. Bugun ham mana ana shu ustozlardan ta'lim tarbiya olib, o'zingiz ham mana shunda ustozlik darajasiga yetib, bir qator shogirdlarga saboq berib kelyapsiz. Sahnani o'sha og'ir deyishadi-yu, lekin baribir butun hayotingni, mehringni, borligingni shu san'atga bag'ishlay etasan. Ilohim, ko'p yillar sahnada yana yonib, jo'shib kuylab, rollar ijro etib xalqimizni ma'naviyatini oshirishga xizmat qiladigan yaxshi-yaxshi sahna asarlarini yaratishdan aslo charchamanglar deymiz. Hayot o'zi katta bir sahna. Har kim qilar taqdirini ijro, kimlar kular, yig'laydi kimlar,
tugamaydi tomosha. Ammo hech vaqt tomoshamiz tugamasin. Sog'i salomat bo'linglar. Ilohim aytganingiz kelsin. Chinopa, mana siz ham 50 yildan oshiq vaqt davomida teatrda ishlayapsiz, adashmasam, to'g'rimi? 60 yildan buyoq 58 yil. Men shu teatrga maktab davridan kirib kelganman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hoshim aka Islomov shu teatrning o'sha paytdan beri rejissyorlari edi. Mana yana 4 yildan keyin teatrning 100 yilligi bo'ladi. Hozir teatrimizga yosh kuchlar kelyapti. Ko'p. Yoshlarga quvvat tilayman. Sog'lik, salomatlik deyman. Ular ham bizlarning darajamizga erishsin deyman. Sog' bo'ling ustoz. Aziz yurtdoshlar, bu Didor Shirin Dasturova biz ko'rsatuvimizni Xorazmdan davom ettiryapmiz. Eslatib o'taman, hamkorlarimiz Urganchdagi Hamkor tantanalar saroyi hamda S Iqbol televideniyasi. Bunyodbek, bilasizmi, Xorazm san'ati alohida bir katta san'atda, to'g'rimi? Unda yo'nalishlar, janrlar juda ham ko'p. Xorazm san'atini o'zi bir ajralib turadigan san'at, ya'ni ustozlarimiz yaratib ketgan janrlar bor. Mana maqom yo'nalishida qo'shiq ijro qilinadi. Buyuk ustozimiz Kamiljon Otaniyozov ustozimizni yo'lida qo'shiq ijro qilib kelayotgan san'atkor ustozlar, tengkur do'stlarimiz bor. Qolaversa, baxshichilik yo'nalishlari bor, xalfachilik ham bor. Mana shu davramizdan mana xalfachilik yo'nalishidagi ustoz, xalfa onaxonlarimiz bor, hojonalarimiz. Qolaversa, viloyatimizda faxrli onaxonlar, ayollari bor. Hozir kunda Xorazmni faxrli san'atkor singillarimiz bor. Shular bilan bir suhbat qursak. Avvalambor, xush kelibsiz. Didor Shirinda ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Xalfachilik san'ati o'zi qanday san'at? U qachon va qayerda vujudga keldi? Shular haqida bir yoshlarga so'zlab bersangiz. Bu azal qadim-qadimdan avloddan avlodga o'tib kelayotgan san'at bu. Bunda xalfachilik san'atida mana shu to'y hashamlarda ayollar ayrim, erkaklar ayrim o'tirgan. Alohida, alohida o'tirgan. Ana shu vaqtimda ayollar bu garmon yo'q ekan u vaqtlar. Kasani chalib qo'shiq aytganlar. Bu xalpachilik san'ati bizning xalqimizda eng sevimli baxshichilik, xalpachilik. Nima uchun desangiz, bu xalq og'zaki ijodidan kuylaydi. Xalpalar, baxshilar. Xorazmda xalpachilik, dostonchilik san'atlari hech qachon tugamaydi, qolmaydi, avlodi o'tib kelaveradi. Hozir so'zlaringiz avvalida biz kosani chertib, kuy chalib, o'shan bilan ijro etar dedingiz. Shu bilan chalib bering, muxlislarimizga ham bir yangilik bo'lsin. Suv sepilgan shasuppalar, joy beringlar gangaling gangalde. Hayo beringlar gangaling gangalde. Ter açilgan gelgun chalar. Joy beringlar gangaling gangalde. Hayo beringlar gangaling gangalde. Hageldi gelin qanadan bangasib. Hageldi gelin qanadan bangasib. Hagi otiragan bangasib. Xizmat salin chehra ochib. Joy beringlar gangaling gangalde. Ayol beringlar gangaling gangalde. Yashang. Zilafrusxon, siz ham mana shu xalpachilik yo'nalishida ijod qilgan qo'shiqlaringiz bormi? San'at sohasiga har bir ayol xonada qiziqib kirar ekan, albatta bu san'atni ildizi xalpachilik yo'nalishi bo'ladi, ayniqsa Xorazm viloyatiniki. Xorazm viloyatini har bir xonandasi xalfachilik sirlaridan ta'lim bilim olmasa, boshqa ashulani aytish qiyin bo'ladi. Men juda ham qiziqaman va qo'limizdan kelgancha ustozlarimizdan o'rganib, chiroyli ashulalarimiz bilan qolaversa milliy estradaga bog'lagan holda, hozirgi zamonaviy ko'rinishda ham, rukunda ham bir-birini bog'lab ijro qilishga harakat qilib kelmoqdamiz. Yashang. Bugun nima tayyorlab keldingiz biz uchun? Bugun Didor Shirin ko'rsatuviga atab ilk bora xalq termalaridan foydalangan holda aynan mana shu ko'rsatuv uchun tayyorlab kelganman. Katta rahmat sizga Dilafruzxon. Demak, qo'shiqni hammamiz birgalikda maroq bilan eshitamiz. Ahay
Do'stlar, biz Didor shirin dasturini davom ettiramiz. Bugun mamlakatimizda yoshlarga tadbirkorlik yo'nalishida katta imkoniyat va imtiyozlar berilmoqda. Bu yo'nalishda esa xorazmlik yoshlar ham oqilona foydalanishyapti. Yonimda ana shunday ishni ko'zini biladigan tadbirkorlar turishibdi. Avvalambor, xush kelibsiz. Ishlar qanday ketmoqda? Xorazmga xush kelibsiz. Rahmat. Anvar do'stim, o'tgan yil men uchun juda ham bir omadli, baxtli yil bo'ldi deb ayta olaman. Chunki o'tgan yil mana Shuhrat medalini olish baxtiga muyassar bo'ldim. Prezidentimiz bilan uchrashish baxtiga muyassar bo'ldim. Va eng asosiysi mana oila qurdik. Ye, yashang, qo'sha qaring. Iloyim baxtli bo'ling. Rahmat. O'tgan yil prezidentimiz bilan uchrashganimizdan keyin shu ishonch bildirdilar. Ish faoliyatini kengaytirish bo'yicha oldimizga maqsad qilib oldik.
eng asosiysi mana Shuhrat medalini respublikada qandolatchilik faoliyati bo'yicha birinchilardan bo'lib oldik. Mana shu kunlarda mana ish faoliyatimizni yanayib kengaytirib, o'z filialimizni ochmoqdamiz. 48 turdagi shirinlik tortlarimizni xalqimizga yaxshi kun to'y bazalariga yetkazib bermoqdamiz. Yashang, yashang do'stim. Oldindagi rejalar qanday? Xudo xohlasa ish faoliyatimizni yana ham kengaytirib, tengdoshlarimizni, yoshlarimizni ish bilan ta'minlash niyatidamiz. Xorijga ham eksport qilish istagingiz bormi endi? Xudo xohlasa niyatimiz bor, shu milliy shirinliklarimizni eksport qilish niyatidamiz. Bizani korxonamiz 2005 yildan beri faoliyat olib kelmoqda. Asosan biz temir mahsulotlarini ishlab chiqarib, xalqimizga yetkazib berish bilan shug'ullanamiz. Hozirgi paytda 20 nafar ishchimiz bor. Hurmatli prezidentimiz bergan imkoniyatlardan foydalanib, yangi chet elda ishlab chiqqan uskunalarni olib kelib, hozirgi innovatsiya va texnologiyalardan foydalanib, zamonaviy MDF eshiklarni yasash bilan shug'ullanmoqchimiz. Demak, ishlab chiqaradigan mahsulotlarni sonini ham, sifatini ham oshirish niyatidasiz, ha, ko'paytirmoqchisiz. Shu munosabat bilan 10 kishi yana ishga qabul qilamiz. Ozod temir mahsulotlariga talab kuchayib ketgan, o'shaning uchun biz butun respublikada har viloyatda o'zimizning filialini ochmoqchimiz. Temir xo'jaligimni boshlagan paytdan faqat paxta va g'allachilik bilan shug'ullanardim. Mana muhtaram prezidentimiz bilan oktyabr oyida Xorazmga tashrifi davomida uchrashgan muyassar bo'ldim. Shu payt prezidentimiz bizga ishonishini hamda bizga juda katta imkoniyatlar yaratib berayotganini aytdi. Biz bu imkoniyatlardan foydalangan holda fermer xo'jaligimni ko'p tarmoqli qilish uchun o'zimni oldimga maqsad qilib qo'ydim, ko'p tarmoqli qilishga. Hamda yaqinda mana baliqchilik va chorvachilik faoliyatini ham yo'lga qo'ydim. Oldinda yana asalarichilik va pillachilikni ham yo'lga qo'yib, yanada ishchi o'rnini yaratishga harakat qilaman. Ofarin, yoshingiz nechida? 25 ta. Ey, yashang, 25 yoshli mana yosh tadbirkor. Shuncha tarmoqni, shuncha yo'nalishni hozir rejalashtiryapti. Ilohim, mana shu reja qilgan barcha tadbirkorlikdagi ishlaringizga omad tilaymiz. Anvar aka, hozir mana tadbirkorlarimiz, yosh tadbirkorlarimizga o'xshagan ishni ko'zini biladigan tadbirkorlarimizni hozir mana shu studiyamizga chaqiradigan bo'lsak, sig'masdi. Chunki Xorazmda bunaqa tadbirkorlar juda ham ko'p. Juda ham to'g'ri. Yashang. Ishni ko'zini biladigan, oldingi katta-katta rejalar qilayotgan, har sohada faol, har jabhada shijoatkor, nafaqat tadbirkorlik sohasi. Men barcha sohalarda, mana she'riyat deymizmi, san'at deymizmi, men hamma sohalarda Xorazmning yoshlari ilg'or, mana juda ham ko'pchilik ijodkorlar bilan, san'atkor do'stlarimiz bilan Didor Shiringa, Mening yurtim telekanalini Xorazmda xush ko'rdik deb kutib olishga keldik. Hammangizga omadlar tilaymiz, ishlaringizga rivoj. Mening yurtim, bu Mening yurtim kanali har doim biz sevib ko'radigan ajoyib kanal. Rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar. Sizga ham omad tilaymiz. Haqiqatan ham yosh tadbirkor yurtga madadkordir. Qolaversa, tadbirkor boy bo'lsa, yurt ham boy bo'ladi. Bugun prezidentimiz tomonidan shunday imkoniyatlar berilyapti. Hukumatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilayotgan ekan, bu e'tiborning natijasi sifatida yoshlarimiz mana shunday o'zlarini ishlari bilan nimalarga qodir ekanliklarini namoyon qilishmoqda. Pirovar natijada ularni barchasining tagida xalqimizni manfaati, yurtimizni obodligi, xonadonlarimizni fayzi turibdi. Ilohim, mana shunday mas'uliyatli va sharafli ishlarda barchangizga ulkan zafarlar, omadlar doim yor bo'lsin. Anvar aka, hozir mana tadbirkorlarga bag'ishlangan bizni qo'shig'i ham bor. Keling birgalikda eshitaylik. Marhamat. Hurmat sazovordir ser g'ayrat tadbirkorlar. Hurmat sazovordir ser g'ayrat tadbirkorlar. Qumlarda ekin ekib zavodlar qurganlar. Sazovordir ser g'ayrat tadbirkorlar hurmat sazovordir ser g'ayrat tadbirkorlar qullarda ekin ekib zavodlar qurganlar qullarda ekin ekib zavodlar qurganlar.
yolla Türlü çaralar izlep şerayet yaratkanla Hürmete saza vardır ser gayret tedbirkarla Hürmete saza vardır ser gayret tedbirkarla Kullada ekin ekip zavutlan kurganla Kullada ekin ekip zavutlan kurganla Hizmet dedik durganla Hürmete saza vardır Ser gayret tedbirkarla Hürmete saza vardır Ser gayret tedbirkarla Kullada ekin ekip Zavutlan kurganla Kullada ekin ekip Zavutlan kurganla Hürmete saza vardır Ser gayret tedbirkarla Bunyodbek ochig'i hozir men hayratdaman chunki Xorazmning eng iqtidorli, iste'dodli yoshlari bir davrada jamuljam bo'lib o'tirishibdi. To'g'ri, bu davramizda juda ham iqtidorli, Xorazmning eng faol yoshlari bor. Mana bu yoqda sportchilar, zulfiyachilar, hamma bir sohani eng zo'r yoshlari. Jurnalistlar, qarang, hamkasblarim bor ekan bu yerda. Jurnalistlar bor, bularga havas qilib hozirgi kunda bir nechta yoshlar bularga ergashib Sport bilan shug'lanyapti. Mana hamma sohada hozir oldingi qatorlarda Xorazmning yoshlari oldingi qatorlarda. Ko'z tegmasin. Aziz yoshlar, ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatimiz a'lo darajada. Shunaqa ulug' kunlarda Xorazm diyorida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun Xorazm viloyatida Zulfiyonomadagi davlat mukofoti sohibalari 20 nafardan oshdi. Bevosita o'zim haqida aytadigan bo'lsam, O'zim xalqaro jurnalistika fakultetini tugatib, hozir viloyatimizda jurnalistika yo'nalishida ijod qilib kelmoqdaman. Qayerda ijod qilyapsiz? Hozirgi kunda Xorazm haqiqati, Xorazmskiy pravda gazetalarida jurnalistman. Shu bilan birgalikda Xorazm viloyati Davlat soliq boshqarmasining matbuot kotibi bo'lib ishlab kelmoqdaman. Serqir ijod qilar ekansiz. Shu bilan birgalikda o'tgan yil mart oyida muhtaram prezidentimizning Turkmaniston Respublikasiga rasmiy tashrifida O'zbekiston delegatsiyasi yoshlari nomidan ishtirok etib qaytdim va bu yil men uchun yana bir baxtli bir yutuqqa erishdim. Ya'ni hamkasbim qatorida bu yil Xorazm viloyatida 3 nafar jurnalistimiz Oltin qalam xalqaro mukofotiga sazovor bo'ldi. Shu 3 nafar jurnalistlar qatorida men ham USAID xalqaro tashkilotining nominatsiyasida Oltin qalam xalqaro mukofoti g'olibasi bo'ldim. Donishmandga savol berishibdi. Donishmand, baxtning ham hidi bormi deb. Donishmand javob beribdi. Ha, bor. Nimaning hidiga o'xshaydi deb so'rashganida, halol mehnat qilib, peshonangdan oqqan terning hidi baxt hidi deb javob beribdi Donishmand. Shunda yana undan so'rashibdi. Donishmand, baxt qayerda deb. Donishmand javob beribdi. Baxt mana shu yerda, didor shirin ko'rsatuvda deb. Rahmat. Juda ham xursandmiz. Haqiqatda didor shirin. Ustozlarimiz bilan, Zulfiyachi opalarimiz bilan, sportchilarimiz bilan yanada muloqotga kirishyapmiz. Bundan behad mamnunmiz. Men ham Zulfiyachi opalarim singari juda ham baxtli qizman. Sababi 2017-yilda muhtaram prezidentimizni o'z qo'llaridan Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'ldim. Ijozat bersangiz, she'riyatga ham juda qiziqaman. Shuning uchun ham Xorazmimizga kelganingiz uchun Xorazmchasiga she'r aytib bermoqchiman. Bemalol. Qadim Xorazm shoh surganda davron, bir yoni Gurjiston, bir yoni Iron, 33 o'lkaning xirojin olgan bepoyon qudratli taxtim bor mening, ming marta maqtansam haqqim bor mening. Xorazmiy Beruniy Ma'mun maktabi ogohi munisu avas salabi jo'shqinman madhingni kuylamoq kabi toliyim taqdirim baxtim bor mening ming marta maqtansam haqqim bor mening ming marta maqtansam haqqim bor mening
Yaqinda bir necha kundan so'ng O'zbekistonda birinchi marta yoshlar kuni nishonlanadi. 30-iyun kuni. Ushbu fursatdan foydalanib barcha O'zbekiston yoshlarini nemis tilida ushbu bayramlari bilan tabriklamoqchiman. Liebe junge Leute, Jugendliche, ich gratuliere euch zum Jugendlichen Tag und ich wünsche euch, dass ihr in der Zukunft euren Beitrag bei der Entwicklung unserer Heimat leisten könnt. Tushundingizmi? Men ozgina tushundim, hammani tabrikladi. Albatta Didor Shirin. Sizni ham ijodingizga omad tiladilar. Men ham bo'lmadim. Men asli Xorazmning naqshi bo'lmish Xiva farzandiman. Lekin taqdir taqozosi ila 15 yil ota-onamning ishlari yuzasidan Turkmanistonning poytaxti Ashxobod shahrida yashadim, ulg'aydim. U yerdagi qo'shnilarimiz, tengqurlarimiz haqida ularga o'zbek xalqining madaniyati, urf-odati, ayniqsa adiblarimizning she'rlaridan kuylab berar edim. Ular ham meni zavq ila havas qilib tinglashar edi. So'ngra qushim davom qildirish maqsadida O'zbekistonga qaytib keldim. Mana kelganimga 3 yil bo'lyaptiki, bu yerda ustozlarimning, oilamning ishonchi meni katta yutuqlarga erishimga sazovor bo'lyapman. Urganch tumanida hozirda turistik maskanga aylangan Ulli hovlida bir ish boshlab qo'ydim. O'zbekiston yoshlar ittifoqining menga bergan 15 million kredit va o'zbek turkman milliy liboslarining uyg'unlashuvini ishlab chiqarishni boshlaganman. Oo, endi bu singlimiz bilan sal xushroq gaplashish kerak chog'a. Men sportning kurash, milliy kurash, belbog'li kurash, dzyudo turlari bilan muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Medallar juda ham ko'p ekan. Sog' qilasmi tum? Oho. Bu medalim o'tgan yil bo'lib o'tgan Turkmanistonning Ashxobod shahrida bo'lib o'tgan Osiyo o'yinlarida qo'lga kiritganman. Oltin medal? Oltin medal. Nechta tengdoshingiz yig'dingiz? 4ta. 4ta. Qayerlik edi ular? Asosiysi Turkmaniston, Taypey, Nepal. Ya. Yashang, yashang. Sizga omad tilaymiz. Hech qachon kuragingiz yerga tegmasin. Hozirgi kunda shu o'zimni olgan mahoratlarimni mana shoirlarim bilan birga keldik. Bugun Didor Shirin ko'rsatuvi. Shu bizdan taklif etganimizdan xursandmiz. Jamoa bilan shu medallarimizni shu shoirlarga o'rnak bo'lsin deb hozirgi kunda yana shoirlarimiz Iskandar Begam bergan, Jumanazar, Diyorbek, Abdullayev Nodirlar O'zbekiston chempionatlarida g'olib bo'lib kelgusida shu jahon Osiyo o'yinlarini yo'llanma olib o'ylaymanki shu yurtimiz bayrog'ini bizadan ham baland cho'qqa tiklab bayrog'imizni yangratadilar deb o'ylayman. Shogirdlaringiz bilan faxrlanasizmi? Ha, albatta. Anvar aka, diydorga ne yetsin. E'tibor bergan bo'lsangiz, viloyatimizda nafaqat sport, nafaqat madaniyat sohasi, balki televideniya ham ancha rivojlangan. Albatta, sizni ko'rib ochig'i juda xursand bo'ldim. Muborak bo'lsin. Rahmat. Endi O'zbekiston Respublikasining o'zi televideniya sohasidagi bitta yangiligi bilan faxrlanamiz. Televizor bizda yaratilgan. Anvar aka, bir aytib o'tishimiz kerakki, bugungi kunda viloyatimizda 3ta televideniya faoliyat ko'rsatyapti. Bu ham bir yutug'imiz desak bo'ladi. O'zimni yutug'im bilan o'rtoqlashadigan bo'lsam, Xorazm viloyat televiziya kompaniyasida muxbir sifatida faoliyat yuritaman va joriy yilda Oltin qalam milliy mukofoti tanlovi bo'lib o'tdi. Har yilgidek 13-chi milliy mukofotda ishtirok etdim o'z ko'rsatuvlarim bilan, teledasturlarim bilan. Innovatsion g'oya va texnologiya turkum ko'rsatuvlari va shuningdek har kunimiz Navroz bo'lsin deb nomlangan ko'rsatuvimiz orqali televiziya yo'nalishida ishtirok etdim va g'oliblar qatorida e'tirof etildim. Tabriklaymiz chin yurakdan do'stim. Bu hali boshlanishi. Aziz yoshlarimizdan behad mamnunmiz. Hamisha sog' bo'linglar. Ijodga muvaffaqiyat. Ilohim chempionlarimizni medallari yana ko'payaversin. Biz aytib o'tganimizdek Didor Shirinda yana didorlashib yuraveraylik. Anjir berib aldama, aldab kuyum çağlama. Eğer meni sevmesen koyun ağzına bağlama. Eğer meni sevmesen koyun ağzına bağlama. Koy alma anjirini, bir ödeşen gelini. Ben kuyunu yakmasam kılaver bilgenini. Koy alma anjirini, bir ödeşen gelini. Ben kuyunu
yakmasam kılavar bilgeninle. Encirini, bir o da şengilini. Ben köylüne yakmasam kılavar bölgenini. Oy alma encirini, bir o da şengilini. Ben köylüne yakmasam kılavar bölgenini. Aziz yurttaşlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetay deb qoldim. Eslatib o'taman, bugun biz dasturimizni Xorazmdan olib bordik. Hamkorlarimiz esa Urganch shahridagi mana shu go'zal, ko'rkam tantanalar saroyi, ya'ni kim hamkor restorani mutasaddi rahbariyatiga hamda S Iqbol televideniyasiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Bunyodbek, charchab qolmadingizmi do'stim? Yo'q, charchash yo'q. Ochig'i hali kelmay turib, telefon orqali siz bilan bog'langanimda kimlar keladi deganimda Anvarjon, bu hammasi sir. Kelganda ko'rasiz, mazza qilib bir diydorlashamiz degan fikringizni bugun isbotini ko'rdim. Faol yoshlarni ko'rdim. Ustoz san'atkorlar bilan dildan suhbatlashdik, o'tganlarni xotirladik. Sizga alohida tashakkur. Ijodingizda yuksak omadlar, parvozlar, xalqimiz e'zozlagan san'atkor bo'lishdek saodat sizni hech qachon tark etmasin. Rahmat. Bu xalqimizning eng yaxshi ko'rgan dasturi Diydor Shirin dasturi. Men bir mehmon bo'lganda ham aytgandim, bir orzum bor edi, niyatim bor edi, mana o'shaldi deb. Shu orzuda niyat yurgan insonlar Xorazmda ko'p. Shularni bugun ko'pchiligi bu dasturda qatnashib, ular ham biz qatori orzularini, niyatlarini erishdi va qo'shiqlarni ijro qildik birgalikda. Chiroyli tabriklar so'zlarini ijro qildik, aytdik niyatlarni. Bugungi dasturimiz menimcha zo'r bo'ldi. Juda ham to'g'ri. Xush kelibsizlar. Xudo xohlasa keyingi sonlar ham shu Xorazmda, Xivada bo'ladi degan niyatimiz bor. Endisi Xivada bo'ladi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Biz tayyormiz. Rahmat sizga do'stim. Haqiqatan ham yaxshilar diydori insonga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Hayotni totli lahzalarini qalbingda olam-olam orzular qilish kundaydi. Mana shunday ertangi kunga bo'lgan ishonch, yashashga bo'lgan zavq va shavq hech birimizni tark etmasin. Yana diydor shirinda diydorlashguncha omon bo'ling.